Qilingan nosni qilib o'lgur. Aka, sudyani ko'rmadingizmi? Ye, o'zini o'zi qidirib yuribdimi? Ye, sovuq tushibdi ya. Ha, kechqurun futbol bo'lgandan keyin shuda. Ye, 8 bo'libdi-yu, serialim o'tib ketadi hozir. Ha, mayli. Futboldan keyin ko'raman. Koptokni o'zbeklarga o'xshab qizg'onmasdan bir-birlaringga oshirib o'ynalaring. Tushunlaringga kalboshim haqqi yutamiz, ishoninglar. Aka, biz bu yoqdamiz. Ye, yo'q. Ofitsiant, ikkita shashlik qo'yib yubor, tez bo'l. Har doimgidaymi? Ha, shunda ikkita shashlikni liposhkani orasiga qo'yib sovar salafanga solib bo'ptimi? E, qornim ochib ketdi. Ana bolani qarang, menikidek futbolka kiyibdi. Bu yerda hammani futbolkasi shunaqa-ku, ovsar. Olim aka, o'rningizdan turmasangiz bitta jentra berishmas ekan, turing. Mani dadam yuqorida ishlaydilar. Kranda ishlaydimi? Ha, qayerdan bilding? Bolajonlar, kimdan os bor? Aka, to'psiz menga ham bering. Ne bo'ldi, gap yo'q, san nima ko'zing olaytiryapsan, ha? Tur yo'qol. Qani aka, ilohi omin. Maykani qayerdan olding? Turkiyadan tog'am jo'natgan. E, qo'ysaychi. Ey, boray, tarqalay. Maykani qayerdan olding rostdan ham? Turkiyadan tog'am dedim-ku. Orqada tog'ang o'tiribdi, aldama. Vau! Vau! Shashligimni olib kelmaysanmi? Ura, gol! Endi hojatga chiqib ketsam ham bo'ladi.